Mamangiz nechi pul ekan? Voy, Gulimi? Xos telefon qilaman. Voy. Heh, bu hali ham tirikmi? Qalaysiz so'ngsiz? Tirikmisiz? Qayerdasiz? Men ozgina shubalarim qor yog'maganiga suli qavatida palto olaymi, bir ikkita uy ichiga deb keluvdim. Yo'q, mana bu narsa olishim kerak edi. Lokatsiyadashing baraman. Bir minut. Sizlarda velikan bormi? Yo'q, bularda velikan yo'q ekan. Dilsor, siz bilan ipodromga tushib olarmiz. Men bo'sh sizga telefon qilaman, xo'p, ko'rishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Voy, Dilsor, sizmi? Конечно. Namuncha ozib ketdingiz? Между прочим, sotuvchidan velikan emas, XS deb so'rash kerak edi. Qanaqa ozdingiz, qaylaningchi? Voy, men buni kichkina bo'lib qolganini. Qanaqa bu ko'rinishga kelib qoldingiz? Yo, bu joy zoribatdimi? Yo'q, nima diyetani faqat siz bilan adres qila oladi deb o'ylayapmidingiz? Ana, sadoqatli dietalaridan -20 kilo ozmoq. Voy, lekin 20 kilo emas, bir 200 kilo ketganga o'xshaydi, lekin rosa yarashibdi o'zingizga. O'zi aytganman, bu sadoqatli dietalari hammaga ishlaydi. Qiynalmadingizmi dieta qilib? Вообще qiynalmadim, lekin qarang figurayam. Qizlar, qaranglar, sadoqatli dietasidan adam naqd 30 kilo ozdilar, sog'lom yo'l bilan. Dilsor o'rtog'imni do'si, poslesi, mana natijasi. Hech qanaqa dorilarsiz, hech qanaqa manjara-panjaralarsiz dietadan shunaqa ozsa bo'ladi. Hozir Sadoqat atiga 47 ming so'mga ayol qizlarni chiroyli qomatga keltirish uchun kurs boshlagan. Kursga qo'shilib olinglar, 47 ming so'm evaziga sizlar ham shunaqa -20, 30, 40 kilolar vес tashlaylar. Qizlarjonlar, pastda silka va profil qoldiraman. Bu kursga обязательно ulgurib olinglar, qolib ketsanglar afsuslanasizlar. Tanlov o'zingizlarda. 47 ming so'mga ovqat yeysizlarmi yoki chiroyli bo'lib yurasizlarmi? Ovqat yeyman.